Mazlumxon Suluv maqbarasi. To'g'rirog'i bu yerning ostida joylashgan maqbara desak ham bo'ladi. Mana yerga tushib kelyapmiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli rayonida joylashgan mana bu yerda ikkita qabr. Bu yerda yana bitta Jazish Parsi deb qo'yilgan. Masjid yoki maqbara yer ostida qilingan.